Alloh taolo nima dedi? O'rgatdi bizga. Ey bandam, otang va onang haqida qanday duo qilasan? Biz qanday duo qilamiz? Otamni rahmat qil, onamni rahmat qil, joylari jannatda bo'lsin. Allohu akbar. Shundaymi? Olloh biz bandalarga shunchalik mehribonki, Olloh o'sha duoni bizga so'zma-so'z Qur'onda o'rgatdi. Astauzu billah. Robbirhamhuma kama robbayani sog'ira. Robbim, ota-onamga shunday mehribonchilik ko'rsatki, ota-onam meni yoshligimda qanday mehribonchilik ko'rsatgan bo'lsa, ularga xuddi shunday mehribonchilik ko'rsatgin. Duoni qarayapsizmi? Chaqaloq odamga ota-onasi kim? Hamma narsa. Muhofaza qiladi, bag'rida katta qiladi, yediradi, ichiradi, kiyintiradi, mehr ko'rsatadi. Chaqaloqqa, 7 oylik chaqaloq deylik.